Tezkor xabar. O'zbekistonda Alloh mo'jizasi. Birdaniga 3 nafar. Hurmatli vatandoshlar, ushbu videorolik maksimal darajada tarqalishi uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Joriy yilning 25-iyun kuni Pastdorg'om tumanining Yashnobod mahallasida yashovchi Mejon Quvvatova birdaniga 3 egizakni dunyoga keltirdi. Bu haqida Samarqand viloyati adliya boshqarmasi jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha maslahatchi Mansur Hasanov darakchi o'ziga ma'lum qildi. Ularning 2 nafari o'g'il va 1 nafari qiz. Egizaklarning tug'ilishi 3-avgust kuni Pastdorg'om tumani 1-sonli Fixdiyo bo'limidan qayd qilinib, tug'ilganlik guvohnomasi topshirildi. Ma'lum bo'lishicha Sh. O'tayev hamda M. Jon Quvvatova 2021-yilda oila qurgan. Ota-ona farzandlariga Muhammadali, Muhammadnur va Soliha deb ism qo'ygan. Ta'kidlanishicha egizaklarning biri 1 kg 40 cm, ikkinchisi 1 kg 200 g 40 cm va uchinchisi 900 g 39 cm vazn bilan dunyoga kelgan. Hurmatli tomoshabin, ushbu xabar keng tarqalishi uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang.